Endi darajani tushirish formulalari yordamida trigonometrik tenglamalarni yechamiz. Bu yerda biz quyidagi formulalardan foydalanamiz. Kosinus kvadrat alfa teng 1 plus kosinus 2 alfa taqsim 2. Sinus kvadrat alfa 1 minus kosinus 2 alfa taqsim 2 va tangens kvadrat alfa. Tangens kvadrat alfani topish uchun mana sinus kvadratni kosinus kvadratga bo'lamiz, ya'ni bu tenglikni bu tenglikka bo'lamiz. Bu holda biz 1 minus kosinus 2 alfa taqsim 1 plus kosinus 2 alfa formulasini hosil qilamiz. Mana shu formulalardan foydalanib biz tenglamalar yechamiz. Birinchi tenglamani olaylik. Mana bu yerda kosinus kvadrat x. Agar bunga birinchi formulani qo'llasak, unda x taqsim 2ni 2 ga ko'paytirib, mana 2 ga ko'paytirib, bu yerda kosinus x ga bog'liq ifoda hosil bo'ladi. Va birinchi misol. Kosinus kub x plus kosinus kvadrat x minus 4 ko'paytiruv 1 plus kosinus x taqsim 2. X taqsim 2ni 2 ga ko'paytirdik. Mana formuladan foydalanib, bu yerda x qoldi. Teng 0. Mana bu tenglamani yechamiz endi. Xo'p, 4 bilan 2 qisqarib ketadi. Bu yerda 2 qoladi. Mana bu ikkitasidan kosinus kvadrat x ni qarshisidan tashqariga chiqaraylik. Bu yerda kosinus x plus 1 qoladi. Minus 2. Bu yerda 1 plus kosinus x teng 0. Ana endi kosinus x plus 1 ikkalasi uchun umumiy ko'paytiruvchi. Uni qarshisidan tashqariga chiqaramiz. Kosinus x plus 1 qavs ichida kosinus kvadrat x minus 2 qoladi. Bu teng 0. Mana bu tenglamani hosil qilamiz. Bu tenglama o'z navbatida ikkita tenglamaga ajraydi. Va birinchi tenglama mana bu qavsni ichida teng 0ga a. Demak, kosinus x qo'shuvi 1 teng 0 b. Bu qavsni ichida teng 0. Kosinus kvadrat x minus 2 teng 0. Birinchi tenglamani yechamiz. Kosinus x teng minus 1. X teng pi qo'shuv 2k pi. K tegishli butun sonlar to'plami zga. Shunday qilib biz mana bu tenglamani yechdik. Endi ikkinchi tenglamaga o'tamiz. 2 ni o'ng tomonga o'tkazaylik. Kosinus kvadrat x teng 2. Kosinus kvadratning eng katta qiymati 1 ga teng. Ya'ni bu kichik yoki teng 1 dan va 2 ga teng bo'la olmaydi. Shu sababli bu tenglamaning yechimlar to'plami bo'sh to'plam. Shunday qilib berilgan tenglamaning ildizlari mana bu formula bilan topilar ekan. Javob mana bu. Pi qo'shuv 2 ka pi, bunda ka tegishli zga. Hop, endi ikkinchi tenglamaga o'tamiz. Bu yerda sinus kvadrat x taqsim 2ga kelinglar, mana bu ikkinchi formulani qo'llaylik. U holda birinchisini o'zini yozaylik, ikkinchi tenglama kosinus kvadrat x minus 3 ko'paytiruv 1 minus 2ga ko'paytirsak x taqsim 2ni kosinus x bo'ladi taqsim 2. Maxrajda 2 bor. Teng minus 1 taqsim 2. Va natijada tenglama faqat kosinus x ga bog'liq. Bog'liq bo'lyapti. Va kosinus x ni t bilan belgilaylik. Shu yerni o'zida t ga shart yozamiz. Chunki kosinus x minus 1 bilan 1 orasida bo'lishi kerak. Shu sababli t ham minus 1 va 1 orasida bo'lishi kerak. Bundan foydalanib mana bu tenglamani quyidagicha yozishimiz mumkin. T kvadrat minus 3 taqsim 2 1 minus t teng minus 1 taqsim 2. Kelinglar 2 ga ko'paytirib boraylik maxrajlardan qutulish uchun. 2 t kvadrat qavslarni ham ochamiz birdaniga. 3 plus 3 t teng minus 1.
Bu hamas hadlarını bir zaman götürüyoruz. 2t kvadrat plus 3t bunu ötküzadigan bo'lsak minus 2 teng 0 tenglamani hosil qilamiz. Bu kvadrat tenglama hosil bo'ldi. Bu ildizlarni topamiz. Bitta ildizi t1 o'rniga qo'yib tekshirib ko'rishimiz mumkin minus 2 ga teng ekan. Ikkinchi ildizni topamiz t2. Bu 2 ni 2 ga bo'lsak 1 bu minus 1 taqsim minus 2 1 taqsim 2 bo'ladi. Demek ildizlarını topdik. İldizleri minus 2 ve 1 taksim 2 iken. Şimdi bu t'ni, bana bu t'ni burnuna koyup koyalımız. Ve birinci t'nimiz. Kosinus x ten minus 2. Ve minus 2'ni apelip koyalımız. Çünkü t minus 1, 1 arası da buluş gerek. Bu kanatlandırmaydı. T 2, 1 taksim 2. 1 taksim 2 bana bu aralıkta tek işli. Demek bunu apelip koyalımız. T'nin oranına 1 taksim 2 yazalımız. Bu tenglemani yechamiz. X teng plus minus arc kosinus 1 taksim 2 koşu 2 kapi. Yoki plus minus arc kosinus 1 taksim 2 pi taksim 3 teng koşu 2 kapi. Bunda k bütün sallar toplamı z'ye tegishli. Bak şunu da yakalıp bana bu ikinci tenglemanin ildizleri bana bu formuladan tapılırken cevap şu. Üçüncü tenglemeye götürmemiz. Üçüncü denemede tangens kvadrat x taksim 2 kelidir. Ona bu üçüncü formülünü kollaydık. Tangens kvadrat x taksim 2 bir de anıklayın sahasını yazaydık. Tangens kvadrat x taksim 2 demek x taksim 2 teng emas pi taksim 2 koşu k pi'ye tangensinin anıklayın sahası 2'ye köpaytiradigan bo'lsak x teng emas pi koşu 2k pi'ye. Şimdi tenglamani yechib o'tamiz. Bu formulani qo'llab biz quyidagi tenglamani hosil qilamiz. Bu uchinchi misol. 1 minus cosinus x taqsim 1 plus cosinus x plus cosinus x. Birini ham chap tomonga o'tkazaylik. Minus 1 teng 0. Mana bu yerga e'tibor beraylik. 1 minus cosinus x bu yerda ham o'rnini almashgan xolos. Cosinus x minus 1. Dastlab buni o'rnini almashtirib olaylik. 1 minus cosinus x taqsim 1 plus cosinus x. Va buni umumiy maxraj beradigan bo'lsak, bu bunga ko'paytiriladi. O'rnini almashtirib minus bilan yozamizda, mana bunday yozamiz. 1 plus cosinus x ko'paytirib 1 minus cosinus x. Teng 0. Buraya umumiy maxraj berdik. Endi har ikkalasida 1 minus cosinus x bor. Mana bu yerda minus bo'lganining sababi o'rnini almashtirib minus tashqariga chiqardik. Endi 1 minus cosinus x ni ulardan qavsdan tashqariga chiqaramiz. Natijada biz 1 minus cosinus x buni o'rnida 1 qoladi. 1 minus 1 plus cosinus x, ya'ni 1 yana minus bo'ladi. Cosinus x. Maxrajda 1 plus cosinus x teng 0. Birlar bir-birini yo'q 0 bo'lib ketadi. Mana bu tenglama ikkita tenglamaga ajraydi. Birinchi tenglama 1 minus cosinus x teng 0. Ikkinchi tenglama ikkinchi tenglamamiz minus cosinus x teng 0 yoki cosinus x teng 0. Shu bilan birga maxraj 0 ga teng emas. Maxraj 0 ga teng emas chunki x pita pi plus 2 kapi ga teng emas. Maxraj mana shu sonlardan 0 ga teng bo'ladi. Birinchi tenglamani yechamiz. Cosinus x teng 1. Tenglamani hosil qilamiz bundan. X teng 2 kapi. K tegishli bütün sonlar to'plamimiz z'ga. İkinci tenglamani yechamiz. X teng pi taksim 2 koşu k pi. K tegishli z'ga.
Shunday qilib, mana bu tenglamaning yechimi, javob ildizlari mana bu formulalar bilan berilar ekan. Mana bu yerda tekshirib ko'rishimiz qiyin emas, bular mana bu sonlarga teng emas. Shu sababli bular berilgan tenglamaning ildizlari bo'ladi.